Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz navbatdagi mavzumiz tobe bog'lovchilar haqida gaplashamiz. O'tgan darsda biz haqida umuman yordamchi so'z turkumlari haqida gaplashgandik. Teng bog'lovchilar ularning turlari haqida ham aytib o'tganmiz. Endi bugun asosan sintaksis mavzusida qo'shma gaplar mavzusida juda ham kerak bo'ladigan mavzu hisoblanadi. Shuning uchun ham diqqat bilan ushbu mavzuni tinglashingizni so'raymiz. Sözlarni va gaplarni. Demak, ikkita narsani tovib olar ekan. Sözlarni hamda gaplarni. Ular orasidagi hozir quyida aytib o'tadigan mazmuniy munosabatlarni ifodalaydi, yuzaga chiqarib beradi. Sabab bog'lovchilari. Ikkita asosiy sof sabab bog'lovchilari. Chunki, negaki so'zlari. Bunga misol oladigan bo'lsak, men bugun darsga bormadim. Endi buni vergul qilamiz. Sababi kerak. Chunki betob, ya'ni kasal edim. Mana bu bog'lagan ikkita sodda gapni bog'lab kelgan. Bundan tashqari shuning uchun, shu bois, shu sababli, shu tufayli kabi ko'makchilik qurilma. Sabab bog'lovchisi vazifasida qo'llanadi. Xo'sh. Ko'makchilik qurilma nima? Ko'makchi uchun, bois, tufayli, sababli bular ko'makchi ham bo'lib kelibiladi. Shuning uchun ham bular ko'makchilik qurilma hisoblanadi. Ya'ni ko'rsatish olmoshi bilan ko'makchining birlashuvidan ko'makchilik qurilmalar, ya'ni ergashtiruvchi, bog'lovchi vazifasi bajaruvchi qurilma sodir bo'ladi. Xo'sh. Men yaxshi o'qidim. Shuning uchun bahom 5 bo'ldi. Beş. Deyilgan bo'lsak, nima sababdan bahosi 5 bo'lgan? Yaxshi o'qiganligi uchun. Shuning uchun. Xo'sh, mana shunday keladi. Bularni yodlash kerak. Shart bog'lovchilari nomidan ham ma'lum shart. Bog'lovchi vositalari agar, mabodo, mana yozilishi ketavering. Mabodo, ko'pchilik mabodo deydi. Unaqa emas. Basharti, modomiki, garchi kabi bog'lovchilar yordamida hosil qilinadi. Bu yerda misollari berilgan, yozib o'tirishimiz shart emas. Agar, mana agar shart bog'lovchisi ildiz ozib bermasa, novda
kökermaz. Demek no'da kökermazlık için numa böyle şart. Bu yerde kösetilen şart ildiz ozıb bermasligi kerak. İkinci gap. Şundaylar bölmasa agar. Böyle gap tartıp özgar koyuyor. Özü köpünce bu bol uçlar gapını boşta geliş gerek. Şundaylar bölmasa agar dünyada bu bölmasa ayol. Demek kanadır insanlar bor ki ayol muhtaram ayolning muhtaram bo'lishi uchun qanday inson bo'lishi shart, uni qadrlaydigan inson bo'lishi shart. Ya'ni shundaylar. Shundaylar bo'lishi shart. Gar agarni she'riy shaklda qisqargan ko'rinishi. Gar. Gar shul eshitganim bo'lmasa ro'yo. Sen ona emassan, dorsan tabiat. Bu Ablorovning şiiri. Xo'sh, bunda mana agar eshitganim bo'lmasa ro'yo, ya'ni bu shunaqa kuyni eshitadi, munojot kuyini. Shunaqangi ta'sirliki kuy aytayapti, agar shu kuy ro'yo bo'lmasa, haqiqatan ham bo'lmasa, sen ona emassan. Ya'ni tabiat yaratuvchi, tabiat ham yaratuvchi. Tabiat yaratgan kuyda u. Endi agar shu kuy bo'lmasa, sen ona emassan, deyapti. Dorsan demoqchi. Shunaqa ma'nolarni bildirib keladi. E'tibor bering, garchi to'siqsizlik ma'nosini bilan. To'siqsizlik ma'nosi nima? Biror bir ish bo'lishiga, biror bir hodisani to'siq bo'la olmasligini. Masalan, eng mashhur gaplardan, she'rlardan Vohidovniki, Kamtarlik haqidagi she'rdan misol. Shuncha mag'rur tursa ham piyolaga egilur choynak. Xo'sh, qarang. Bu garchi so'zi bo'lovchisi gapda ko'pincha sa ham, ya'ni gapning birinchi qismi sa ham, yo bo'lmasa sa da belgilanadi. Mana bu sa ham. Xo'sh. Choynakning mag'rurligi uni piyolaga egilishiga to'siq bo'la olmayapti. Ya'ni qancha mag'rur bo'lsa ham mag'rurligi to'siqlik qila olmayapti, egilyapti piyolaga. Rostdan ham choy quyayotganingizda choynakni egib suv quyasiz. Demak, mana shu. Endi aniqlov bo'lovchisi. Ya'ni kabi bitta bo'lovchi so'zdan iborat. Atorud aniqlayapti. Ya'ni so'zni bog'lagan, to'g'ri bog'lagan. Merkuriy sayyorasi sharqda shoirlar homiysi, ilhom parisi sanalgan. Vatanimiz poytaxtida, ya'ni Toshkentda diqqatga sazovor joylar ko'p. Mana bu yerda ham poytaxtini aniqlab kelyapti. Ular menga tushuntirishdi, misol uchun. Ya'ni bu yerga kelish hozir mavrida emas.
deyse, nümayen düşündürgənlə gəni anıqla bir ad. Xış, maqsad boğuluşu. Toki sözləyib olar. Bu masalanı sınıfda kim hokamə qılamız? Toki boşqa qaytarılmasın. Yəni, nıma maqsad da bu masalanı biz muhokama qılamız sınıfda. Yəni, maqsad boşqa şu masalaya qaytmazlık. Yəni, boşqa anaş buyurgan xoğudsa qaytıb bölmasın. İndi, qoşumca, deyə fiilləri ham, maqsad boluqçusu ham, sabab boluqçusu bilə. İndi, bu qanday bilə? Ötgən zaman fiili bilən kullanıb sabab boluqçusu vazifasında gilədi. Demə, ötgən zaman fiili. Sabab. Kiləsi zaman fiili bilən kilsə maqsad. Yox ki, buyruq istək maili fiili bilən kilsə maqsad manasını ifodalab bir adı bizgə. Masalan, ötgən zaman men talaba böl, mana böl asos a kelasi zaman man shaxson bo'laman deb virgul qattiq o'qiyapman. Bu yerda maqsad ma'nosini bildiryapti. Kelasi zamon bilan ifodalangan fe'l. Birinchi gapdagi fe'l kelasi zamon bilan ifodalanishi kerak deb qatnashgan fe'limiz. Xo'sh. O'tgan zamonda xo'sh. Do'stlarim keldi deb tashqariga chiqdim. Nima sababdan tashqariga chiqqan? Do'stlarim keldi deb, ya'ni do'stlari kelganligi sababli. Endi mayl. Xalqimiz boy bo'lsin deb tinmay islohot qilinyapti. Nima maqsadda? Bu ham maqsad ma'nosini bildirib kelyapti. Navbatdagisi o'xshatish bo'luvchisi. Go'yo xuddi. Oppoq qor yog'moqda. Go'yo tabiat. Yani oppoq qor. Oq tilaklarini zamin uzra poyandoz qilmoqda. Bu yerda oppoq qorning yog'ishi tabiatning tilaklarini yerga oppoq bo'lib poyandoz bo'lganiga qiyoslanyapti. Bu ko'cha mavzuga kelgan. Shu ko'rinishda biladi. Endi tobe bog'lovchilarning vazifasi
va misollardan ozgina to'xtalamiz. Aniqroq bo'lsa, gap bo'laklari va gaplarni to'plantirib ko'rdik uni. Ya'ni misollar. Sabab bog'lovchi gaplarni o'zaro to'g'rilaydi. Shart bog'lovchi gap bo'laklari va gaplarni to'g'ri bog'laydi. Xo'sh. Navbatdagi teng bog'lovchilar 2 sodda gapni bog'lasa bog'langan qo'shma teng bog'lovchilar to'g'ri emas. E'tibor bering. Kechirasizlar. Teng bog'lovchilar 2 sodda gapni bog'laganda bog'langan qo'shma gap. Misol uchun qo'n roq chalindi va dars boshlandi. Qo'ng'iroq chalindi, dars boshlandi. Ikkita sodda gapni va biriktirib oluvchi teng munosabatda bog'lagan va bu bog'langan qo'shma gap hisoblanadi. Ergashtiruv bog'lovchilar. Ergashtiruvchi bog'lovchilarimiz ikkita sodda gapni bog'lasa ergashgan qo'shma gap. Ergashgan qo'shma gap. Bu yerda ham bog'langan qo'shma gap tagiga chizamiz. Bunga hozir mana shu tepada ko'rgan misollarimiz misol bera oladi. Yoki mana pastda ham misoli bor ekan, ikkalasini ham. At ham to'xtadi. Mana egasuvchi bo'lovchimiz orqadan kimdir uni ta'qib qilib kelayotgan edi. Ikkinchi gap. Mana bu yerda qo'ng'iroq chalindi. Birinchi gap va bog'lagan dars boshlandi. Ikkinchi gap. Ikki sodda gap bog'lovchi vositalarsiz, ya'ni qandaydir qo'shimcha va so'zlarsiz ohang yordamida bog'lansa, mana ohang yordamida bog'lanib kelsa bog'lovchisiz qo'shma gap bo'ladi. Bog'lovchisiz bu tinish belgisi bilan ifodalanadi turli xil. Virgul, nuqtali virgul, ikki nuqta, tire kabi shunga o'xshagan tinish belgilari bilan belgilanadi. Yigitlar daraxtlarning ostini yumshatdi. Mana virgul. Qizlar maktab hovlisini supurdi. Bu bo'lovchi qo'shma gap ohang yordamida bog'langan. Xo'sh, kelib chiqish tarixi, kelib chiqishiga ko'ra turlari. Bo'lovchilar kelib chiqishiga ko'ra ikki xil bo'ladi. Ya'ni sof va vazifadosh bo'lovchi ikki xil. Sof asl bo'lovchilar ham deyiladi. Vazifadosh bo'lovchilar ham deyiladi. Ikkinchi ko'rinishi. Xo'sh, sof bo'lovchilar faqat bog'lovchi vazifasida keladi, ya'ni shu sof bo'lovchi. Bular faqat va faqat bo'lovchi bo'lib kelish uchun ham sof deyiladi va hamda ammo lekin biroq yoki teng bo'lovchilarimiz chunki agar ya'ni toki va hokazolarimiz tobi bo'lovchilar bo'ladi va bular sof bo'lovchilar bo'lovchidan boshqa vazifada kela olmaydi. Endi vazifadosh bo'lovchi ham bog'lovchi ham boshqa so'z turkumi vazifasida qo'llanuvchi birliklar vazifadosh bo'lovchilar deyiladi. Demak, esingizda qolsin, ham bog'lovchi ham boshqa so'z turkumi bo'lib kelsa bir o'rinda bog'lovchi, bir o'rinda esa ko'makchi, yana bir boshqa o'rinda yuklama yoki madal so'z vazifasida keluvchi yordamchilarimiz mana shunaqa vazifadosh bo'lovchilar sirasiga kiradi. Masalan, bilan ko'makchi va bog'lovchi bo'lib biladi. Masalan, men Karim bilan
Qiyma. Birgalikda bu ko'makchi bo'lib kelyapti. Karam bilan men joyda o'qiymiz. Birinchi gapda mana va bilan almashtirib bo'lmaydi. Men Karim va o'qiyman. Va bilan almashtirib bo'lmaydi, shuning uchun ham bu bog'lovchi emas, ko'makchi. Ikkinchi gapda almashtirib bo'ladi. Karim va men bitta joyda o'qiymiz. Shuning uchun ham bu teng bog'lovchi vazifasida kelyapti. Vazifadosh bog'lovchi hisoblanadi. Ham bu ham ham yuklama, ham bog'lovchi bo'lib kelyapti. Misol uchun men ham talaba bo'laman desa bu yerda yuklama. Endi bog'lovchi bo'lib ham keladi. Masalan, u mehnat qilar yoz ham qish. Bu yerda so'zlarni bo'ladi. Ishlarim yurishib ketdi. Ham yerim yuzimda qoldi desa gapni ham bog'lab kelishi mumkin bo'ladi. Nana bog'lovchi va yuklama. Nana bog'lab topiladigan bo'lsa bu agar nana kesim inkor bo'lsa inkor bo'lsa bu yuklama hisoblanadi. Yuklama kesimi inkor bo'lsa. Agar kesimi tasdiq bo'lsa, bog'lovchi bog'lovchi bo'lib keladi. Misol uchun na o'qiydi, na yozadi desa bog'lovchi kesimi o'qiydi, yozadi. Na o'qimaydi, na yozmaydi desa kesimi inkor bo'ladi, yuklanadi. Uyuda ham xuddi shunday. Balki ham xuddi shunday. Bolani so'kib emas, balki tushuntirib o'rgatish kerak desa, balki bu yerda bog'lovchi bo'lib keldi. Agar bu madal ma'noni bildirsa, balki bugun yaxshi hodisa bo'lmadi. Balki bu biz uchun saboqdir desa bu madal so'z bo'ladi. Qo'ng'iroq chalindi, yu o'qituvchi kirib keldi. Bu yerda bo'ladi. Xo'sh. Endi diqqat qiling. Ba'zan goho bular ravish. Bir son dam ot dam degani mana payt mana shu dam deydi-yu takror holda qo'llanib galmaganligini ifodalasa ayro bo'lovchi bo'ladi. Xo'sh. Ba'zan yomg'ir yog'adi, ba'zan quyosh chiqadi desa mana galmagal bo'lyapti hodisa. Ba'zan birinchi yomg'ir yog'ib, keyin quyosh chiqib qolyapti. Yoki birinchi quyosh chiqib, keyin yomg'ir yog'ib qoladi. Galmagal bo'layotganligi uchun bu ayrim bog'lovchisi bo'lib kelyapti.
Goho salon berib uytsa, goho ko'rmaganda uytib ketadi. Desa ikki xil bo'ladi. Yoki bir hamma kulib yuboradi, bir atrof sukutga cho'madi desa. Dam biznikiga kelar. Dam boshqa ko'rinmas edi desa. Mana shunaqa ma'nolarni ifodalab kelishi mumkin. Xo'sh, mana bu yerda ham bilanni ko'rsatilgan. Yaxshilik bilan yomonlik. Yaxshilik va yomonlik deb bo'ladi. Bu bog'lovchi. Deb biladimi? Yo'q. Bu ko'makchi. U tinmadi yoz ham qish. Bog'lovchi, ya'ni yoz va qish tinmagan. Men ham kichik paxtakor. Bu yerda qo'shimcha ma'no yuklayapti, yuklama. Kovush tikishga na charm bor. Mana bor, tasdiqmi? Ha. Yo'q bo'lsa inkor bo'lardi. Mana tasdiq bo'lsa kesin bog'lovchi. Na mix. Na srach, na lok. Bu mening yo'g'rigina bolam hikoyasida bor edi. Xo'sh, Bozorboy ming qo'yli boylar sirasiga kirsa-da, mana da. Kinna, u yerda tayinli qozon qaynamas. Na, biz fokusni nanaga qaratyapmiz. Na eshigidan birov kirib chiqmas edi. Mana bo'lishsizlik mas. Mas emas, qisqagan shakli bu. Qaynar emas. Yoki qaynar, qaynamas. Xo'sh. Yuklama bo'lib keladi. Nana bu yerda. Xo'sh. Yolg'on gapirgani uchun onasi urushmadi. Balki yolg'on gapirish odobli bolaning ishi emasligini aytdi. Bu yerda bir-biriga ma'no zid kelyapti. Urushmadi. Balki, lekin bunday deb gapirdi. Yaxshi. Bu yerda bu bog'lovchi, zidlov bog'lovchisi. Balki kutar meni bir qiz, balki deb taxmin qilyapti. Ko'z yoshlari oqiziq. 5. Omad sizni bizni hech qachon tark etmasin. Siz u mana bizni hech qachon tark etmasin. Bu yerda siz va bizni desa bo'ladi. Narxi qimmat-u. Mana yukla, mana yuklayapti, yuklama. Ha, o'lta. Eshik qo'qqisdan ochildi. Da. Mana bu yerda. Da. Ostonada Eltoyev paydo bo'ldi. Va ni qo'ysa bo'ladi. Oydan da go'zaldi, kundan da go'zal. Cho'lponni sher edi bu. Mana shu sherda. Men uni ko'rgandim shunchalar go'zal, oydan da go'zaldir, kundan da go'zal deb aytib ketgan. Oydan ham, kundan ham go'zal demoqchi. U anchadan keyin keldi-yu, tepasida xotini turganini payqadi. Bog'lovchi. Hammalari menga qarshi-yu, ko'rmadingizmi? Mana yuklama bu yu. Endi 3-chi tasnifi bog'lovchilarning tuzilishiga ko'ra turlari. Tuzilishiga ko'ra bog'lovchilar qo'shimcha shaklida, ya'ni so'zga qo'shiladi, qo'shimcha bo'lib. U yudda. So'z shaklidagi bog'lovchilar bo'lishi mumkin. Va yo anana gar ila lek va boshqa shunaqa. Bular agar qo'shimcha bo'lsa, lug'aviy shaklga solib chiqishimcha bo'ladi bular. Chunki so'z yozuvchiga ham, sintaksiyaga solib chiqishimchaga ham olmaymiz. Ilojimiz yo'q, lug'aviy shaklga solib chiqishimcha deb ketamiz. Endi 4 qo'llanishiga ko'ra, qo'llanish qanday qo'llanadi? Yakka va takror. Takror qo'llanuvchilar ko'pincha ayru
gelmegenlikni ifadeli uçu bol uçlarımız ham ham bir bir goh goh bazen bazen yo yo dam dam ho ho kabi keladi. Endi yakka kullanarkan va ammo yoki negaki toki mabodo ya'ni go'yo yo ham kabi qo'llanadi. Mana bog'lovchilarni ikki dars bundan oldingi videomizni ko'rsangiz birinchi kirishi bo'lgan bu ikkinchisi to'rt tomonlama tasnifini sizlarga o'tib berdik. Navbatdagi darsimizda biz ko'makchilar haqida gaplashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hodi Education bilan doim birga video darslarimizni kuzatib boring. O'ylaymanki sizga talaba bo'lishingizga o'zimizni ozgina bo'lsa ham hissimizni qo'shamiz. Videomuz yoqqan bo'lsa albatta like bosishni va kommentariya qoldirishni unutmang. Hayr salomat bo'ling.